Kuni kecha mamlakatimiz rahbari Toshkent shahridagi 5-chi issiqlik markaziga tashrif buyurdilar. Mazkur markaz o'tgan yili qishda kuzatilgan sovuq davridagi kamchiliklardan kelib chiqib, prezidentimizning o'z vaqtida bergan topshiriqlari asosida tez fursatlarda modernizatsiya qilindi. Zamonaviy, raqamli uskunalar bilan jihozlandi. Asosiy maqsad bunda o'sha jismonan va ma'nan istirgan uskunalarni yangisiga almashtirish va eng muhimi o'tgan yili bizda yoqilg'i bilan muammolar vujudga kelgan edi. Mana shu yoqilg'ini gibrid shaklida, ya'ni o'sha tabiiy gaz bor paytida, tabiiy gazda agarda o'sha qishning anomal sovuq kunlarida tabiiy gaz bosimi pasaygan paytda mazut yoqilg'isida ishlash tizimi yo'lga qo'yildi. Tezkor olib borilgan ishlar natijasida juda qisqa fursatlarda ushbu markaz modernizatsiya qilindi va bugun markaz to'liq quvvatlarda ishlamoqda. Mana kecha ham ko'pchilik guvoh bo'ldi, jamoatchilik kuzatdi. Sovuq ob-havo sharoitida mazut yoqilg'isida o'sha issiqlik markazi faoliyatini olib bordi va o'sha markaz hududida issiqlik bilan ta'minlovchi mahallalarda, turar joy massivlarida hech qanaqa uzilishlar kuzatilmayapti. Prezidentimiz topshiriqlari asosida nafaqat 5-chi issiqlik markazi, balki 3-chi issiqlik markazida ham mamlakatimiz rahbari noyabr oyida u yerga tashrif buyurgan edilar. U yerda ham modernizatsiya ishlari olib borildi. Endi ko'zlangan asosiy maqsad bu sovuq ob-havo sharoitida ishlab chiqarish barqarorligini ta'minlash va eng asosiysi mahsulot tannarxini pasaytirishga qaratish. Chunki bu o'rnatilgan zamonaviy quvvatlar mahsulot tannarxini pasaytirish imkoniyatini beradi. Tabiiy gazni yoqilg'ini iqtisod qilish imkoniyatini yaratadi. Mana shu jihatlari bilan ham o'rnatilgan quvvatlar juda muhim. Va eng asosiysi raqamli texnologiyalar mavjud kamchiliklarni, sovuq ob-havo sharoitining kirib kelishi yoki bir texnik nuqtai nazardan kamchiliklarni raqamli texnologiyalar o'z vaqtida kompyuterlar his etish qobiliyatiga ega. Mana shu jihatlar ham o'sha kamchiliklarga yo'l qo'ymaslik, mavjud texnik imkoniyatlarni o'z vaqtida tuzatish, ulardan oqilona foydalanish va aholini issiqlik energiyasi bilan barqaror ta'minlash imkoniyatini bermoqda. Uchtepa tumanidagi issiqlik markazi ikkita mahallani hududidagi turar joylarni issiqlik bilan ta'minlaydi. Avvalgi yillarda o'sha uskunalarning ma'nan eskirganligi va yoqilg'i zaxirasi bilan mavjud muammolar tufayli kamchiliklar vujudga kelgan bo'lsa, joriy yilda bu kamchiliklar kuzatilmayapti. Aytish mumkinki, aholidan shikoyatlar va murojaatlar issiqlik ta'minoti bo'yicha yo'q. Shuni nabatga olib, mana shu 3-chi va 5-chi issiqlik markazlarida joriy etilgan qurilmalar, texnologiyalar kelgusi yilda Toshkent shahridagi boshqa issiqlik markazlarida joriy etilishi kutilmoqda.